Lekin 3 santimetrni yetmaydi, 5 mi? Пиздец tepgan. Shomurodov tepganmi ne? Bilaman. To'nk. Cristiano Ronaldo bilan o'ynash oson deb o'ylaysiz, juda ham adashasiz. Videoni davom etish uchun sizdan bitta dona narsa so'raladi. Shu ham obuna bo'lish. Obuna bo'ling biza. Boshladi unda. Bitta o'zi tushdimi? Ey Allohim, bechora akamni qo'li keldi. Shunda ham nima topsalar menga ilinadilar. Men yo'qlagan akamni o'zing yo'qla. Akajonimni o'zingdan o'ziga muhtoj qilma, Allohim. Akajonimga pul berib yordam qilish qo'limdan kelmaydi. Shu duoyimdan umidim. Duoyimni Bu uch amaki kim bo'lishi mumkin? Nega bizning hovlimizga kelib qolishdi? Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Kelinglar, mehmonimiz bo'linglar. Eringiz uydami, qizim? Yo'q, Unda kirolmaymiz. Biz erkagi yo'q xonadonga kirmaymiz ham. bugun hovlimizga uchta g'alati amaki keldi. Ularni ichkariga taklif qildim, lekin ular eringiz uydami deb so'rashdi. Unda ularni yana taklif qil, men uyda ekanimni ayt. Erim uyda, sizlarni uyga taklif qilyapti. Rahmat, qizim, lekin hammamiz birdaniga bir xonadonga kirolmaymiz. Nega? Sizlar kimsizlar o'zi? Bu boylik, bu omad, men esa mehr. Eringiz bilan maslahatlashib, faqat bittamizni uyga taklif qiling. Ular o'zlarini tanishtirishdi. Biri boylik, biri omad, biri esa mehr. Faqat bittasini tanlab chaqirishimiz kerak ekan. Boylikni chaqir. Zora tezroq qarzlardan qutulsak. Yaxshisi mehrni chaqiraylik. Nimaga erishgan bo'lsak, shu mehr muhabbat tufayli erishdik. Omadni chaqiraylik. Ustozim doim omad haqida ko'p gapiradilar. Mehr amaki, marhamat, sizni uyimizga taklif qilamiz. Nega? Men faqat mehrni chaqirgan edim-ku. Mehr qayerda bo'lsa, boylik va omad ham shu joyda bo'ladi, qizim. Bugun mehrni tanlang va qolgan ham Grape Fanta. Diabetes. It's sweet, but it tastes really good. Doritos. Doritos. Like and subscribe if you think it'll taste better. They left a horrible bitter taste. Nesquik. Nesquik, don't let me down. This is the tastiest one so far. Hershey's. Moment of truth. Without a doubt, this is the winner. Grape Fanta. Dunyodagi eng kichkina posilkani pochta orqali jo'natdik. Jotaqa botaqa botaqa bu.